Toshkentga Ibrohim Tadlisiyni konsertiga kelyapmiz. Bag'dodda Tohir akam Rahmali Tildin, Bag'dod Tildinani boshlig'i hamroh bo'lib tadbir qilyapti. Birga kirdikda, bir jupdan qo'shiqda aytdik. Обед bo'ldi, kechqurun konsertga yetib kelishim kerak. Bizni hamma rahbarlar birga chiqishib kuzatishdida, rahmat hammalaringga, zo'r bo'ldi. Endi Ibrohimjonga bizdan salom aytasizlar, dedi. Ikkovimiz turibmiz bilan. Ibrohimjonga aytinglar, Bag'dod televideniya ham to'xtamay aylantiryapti deb ayting. Xo'p, dedi. Endi ikkovimiz chiqib olib, Qo'qongacha to'xtatib bo'lmaydi, kulyapmiz. Jiddiy aytyapti, a? Jiddiy aytyapti. Ibrohimjonga aytinglar, mana qo'yib turibman. U televideniyani zo'r tomoni borda, uzr gapingizni bo'ldim. Mehmonlaringiz kelib qolsa uyga, bitta telefon qilib yuborsangiz, men sizni qo'yib yuboraman derdi. Tohir akam rahmat. Kim bir kun Brusini kinosi bo'layotgan ekan. Kimga telefon qilib qoldim, haqiqatdan ham mehmonlar bordi. Ustoz dedim, uyga mehmonlar tashrif buyurdi desam, hozir dedi, Brusli yah degancha to'xtadi. Oyog'i ko'tarilgan joyda Brusli qoldi. Undan keyin men chiqib qo'shiqni aytdim. Qo'shiq tugagandan keyin yah deb tushirib turib, qolganlar urib ketyapti. Zo'r ekanda. Zo'r edi.